Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Mening huquqim ko'rsatuv qonunchiligi yangiliklar va aholi tomonidan kelib tushayotgan savollarga javob berishda davom etadi. Bu galgi mavzumiz O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2030-yilgacha O'zbekiston Respublikasining yashil iqtisodiyotga o'tishiga qaratilgan islohotlar samaradorligini oshirish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi 236 sonli qarorning mazmun mohiyati xususida xo'sh ushbu qaror bilan tizimga qanday yangiliklar kiritilishi mo'ljallanyapti. Biz bugun shu kabi savollarimizga javob olish maqsadida studiyamizga Toshkent shahar adliya boshqarmasi yetakchi maslahatchisi Zuhrobek Toshtemirov taklif etganmiz. Zuhrobek aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Sizga savolim quyidagicha: O'zbekiston Respublikasi prezidentining 236 sonli 2030-yilgacha O'zbekiston Respublikasining yashil iqtisodiyotga o'tishiga qaratilgan islohotlar samaradorligini oshirish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorning mazmun mohiyati nimalardan iborat va ushbu qarorni qabul qilishdan maqsad nimada? Avvalambor maqsadiga to'xtalaradigan bo'lsak, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2022-yil 2-dekabrdagi PQ 436 son qarori bilan yashil iqtisodiyotga o'tishga qaratilgan bir qator islohotlar, bir qator strategiyalar belgilanishi ko'zda tutilmoqda. Avvalambor O'zbekiston Respublikasining yashil iqtisodiyotga o'tish strategiyasi doirasida yashil va inklyuziv iqtisodiyotga o'tishini ta'minlash borasida amalga oshirish bo'yicha bir qator chora-tadbirlar ko'zlanmoqda. Ya'ni bizga ma'lumki, elektr energiyasidan, energetika vositalaridan foydalanishda atrof muhitga ham insonning ta'sirini kamaytirish, insonning salbiy ta'sirlarini kamaytirish maqsadida qabul qilingan avvalambor ushbu qaror. Bu qaror bilan bir qator ishlar ko'zda tutilmoqda. Mazkur qarorga muvofiq 2030-yilgacha O'zbekiston Respublikasining yashil iqtisodiyotga o'tish va yashil o'sishni ta'minlash dasturi qabul qilingan. Mazkur dastur bilan bir qator ishlar amalga oshirilishi ko'zlanmoqda. Birinchidan, 2023-yil 1-iyundan boshlab mahsulotlarni ishlab chiqarishda ekologiya va atrof muhitni ta'sirini cheklash bo'yicha qo'yiladigan talablar asosida yashil sertifikatlash tizimi joriy etiladi. Ikkinchidan, iqtisodiyotning barcha tarmoqlari suvdan foydalanish samaradorligini sezilarli darajada oshirish, 1 million gektargacha maydonni suv tejovchi sug'orish texnologiyalaridan foydalanish ko'zlanmoqda. Shu bilan birga yiliga 200 mingta dona ko'chat ekish tizimi joriy etiladi va bu bilan umumiy ekilgan ko'chatlarning sonini 1 milliardga yetkazish ko'zlanmoqda. Va ko'zlangan asosiy maqsad O'zbekiston Respublikasi hududidagi shu yashillik darajasini, ya'ni daraxtlar bilan, ekinzorlar bilan ta'minlanish darajasini 30% ga oshirish ko'zda tutilmoqda. Shu bilan birga respublikada o'rmon fondi zaxirasini ko'rsatkichini 90 million kub metrdan ortirish ko'zlanmoqda. Hamda shu bilan birga qo'shimcha qilish mumkin, hosil bo'lgan qattiq maishiy chiqindilarni qayta ishlash darajasini 65% ga oshirish ko'zlanmoqda. Bu ham qaysidir ma'noda yurtimizda hozir bilamiz, sanoat asri deylamiz, rivojlanish asri. Barcha tabiat ne'matlari inson farovonligi uchun xizmat qiladi. Inson o'z rivojlanish bosqichida, shu sanoatdan foydalanish darajasida tabiatga ham salbiy ta'sirini kamaytirish ko'zlanmoqda. Mana yashil iqtisodiyot xususida to'xtalyapmizda. O'zi yashil iqtisodiyot degani biz nimani tushunamiz va uning vazifalari nimalardan iborat bo'ladi? Keling, shunga batafsil to'xtalib o'tsangiz. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2021-yil Koreyada bo'lib o'tgan butun jahon ekologiya yig'ilishida shu yashil iqtisodiyot haqida tushunchalar aytib o'tgandilar. Yashil iqtisodiyot bu sanoatni rivojlanishida qayta tiklanuvchi elektr energiyasidan foydalanish va sanoatda foydalanayotgan energiyadan salbiy ta'sirlarni kamaytirish va issiqxona gazini chiqishini kamaytirish maqsadida shu qayta tiklanish energiya vositalaridan foydalanish nazarda tutiladi. Bu yerda bir qancha o'zini talablari va shartlari bor. Yashil iqtisodiyotda ma'lum bir narsani qurishda ma'lum bir narsani buzmaslik kerak. Masalan, uy qurayotgan bo'lsangiz, atrof muhitga, daraxtlarga nisbatan salbiy ta'sirni kamaytirish kerak. Ya'ni uy qurayotgan inson daraxtlarni kesish kerak emas. Ya'ni ma'lum bir reja asosida bizaga ma'lum shu O'zbekiston Respublikasida mavjud bo'lgan barcha ekinlar, daraxtlar, daraxtzorlarni qisqarishini oldini olish choralari ko'zlanmoqda va shu bilan birga ularni qayta tiklanishini nazarda tutilmoqda. Ya'ni bizaga ma'lum elektr energiyasidan foydalanayotganda shu elektr energiyasini ham qayta tiklanuvchi elektr energiyasi va is gazlarini atrof muhitga ta'sirini kamaytirish ko'zlanmoqda. Bizaga ma'lumki, oziq-ovqat xavfsizligi, suv resurslaridan tejash, suvni tejaydigan qishloq xo'jaligi texnologiyalardan foydalanish, qayta tiklanuvchi elektr energiyasi texnikalarini innovatsion g'oyalar asosida joriy etish ko'zlanmoqda. Sizga bermoqchi bo'layotgan navbatdagi savolim shundayki, atrof muhitga ziyon yetkazganlik uchun
qanday javobgarlik choralari belgilab berilgan qonunchilikda? Bizga ma'lumki, prezidentimiz qaror farmonlari bilan moratoriy e'lon qilingan, ya'ni atrof muhitga, ayniqsa daraxtlarning kesilishini oldini olish choralari ko'zlanmoqda. Bu bilan kelajak avlodga shu yashillikni, ya'ni tabiiylikni kelajak avlodga yetkazib bera olishimiz kerak. Hozirgi kunda urbanizatsiya jarayoni ketmoqda, butun dunyo miqyosida ketmoqda. Shu kabi bizning O'zbekiston Respublikasida ham urbanizatsiya jarayoni, ya'ni shahar totlik rivojlanib, qurilish ishlari bir qator jadallashmoqda. Buning natijasida qaysidir ma'noda shu atrof muhitga salbiy ta'sirlar, ya'ni daraxtlarning kesilishi hollari ko'zga tashlandi. Shu moratoriy natijasida va qabul qilingan bir qator qaror va farmonlarning ijrosi ustidan nazorat o'rnatilishi natijasida hozir kuchli nazorat o'rnatilgan. Har bitta kesiladigan daraxtning ketish uchun albatta ishchi guruh bor, ekologiya qo'mitasi bor, avvalambor ularning xulosasini olish kerak bo'ladi. Xulosasini olmasdan turib kesilgan har bitta daraxt uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksni yoki jinoiy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga ko'ra javobgarlik choralari ko'rilmoqda. Bu bo'yicha davlat organlari, shu nazorat qiluvchi funksiyani bajaruvchi davlat organlari tomonidan nazorat o'rnatilgan. Shu bilan birga yashil iqtisodiyot sohasi bo'yicha aytadigan bo'lsak, bu yerda ushbu mazkur qaror bilan ifloslantiruvchi to'laydi tizimi joriy etiladi. Ya'ni atrof muhitga qaysidir faoliyati natijasida zarari tegan korxona yoki tashkilot yoki jismoniy shaxsning xatti-harakati natijasida atrof muhitga zarar keltirgan bo'lsa, shu ifloslantiruvchi to'laydi tizim asosida jarimaga tortiladi va bu yerda yashil budjet metodologiyasi joriy etilmoqda. Ya'ni har bitta to'langan jarimalar miqdori shu ma'lum bir jamg'armaga to'planadi va shu jamg'armadan to'plangan pul natijasida yashil iqtisodiyotga, ya'ni ko'chat ekishiga yoki qayta tiklanuvchi elektr energiyasidan foydalanish, muqobil energiyadan foydalanishga qaratilgan dasturlar uchun jalb qilinadi. Bizaga ma'lumki, hozirgi kunda yurtimizda bir qancha muqobil energiyadan foydalanish bo'yicha chora-tadbirlar ko'rilmoqda. Bu bo'yicha prezidentimizda qaror va farmonlari chiqdi. Masalan, quyosh energiyasidan foydalanish, shamol energiyasidan foydalanish bo'yicha tadbirlar joriy qilinmoqda va ushbu energiyalarni, shu elektr energiyani 30% gacha oshirish ko'zlanmoqda. Va har bitta quyosh energiyasi bilan stansiyalar qurilgansa 2024 yil 1 yanvardan boshlab har bitta qurilgan quyosh energiyasi stansiyasida majburiy tartibda o'sha yig'ilgan elektr energiyasini 25%ini o'zida saqlash qolish imkoniyati yaratilishi majburiyati yuklanmoqda. Bu bilan ham shu yaratilgan elektr energiyasining saqlanishini ta'minlash ko'zlanmoqda. Bizaga ma'lum, hozir butun dunyo miqyosida energetika tanqisligiga uchramoqda. Ushbu choralarni oldini olish maqsadida rejali dastur desak ham bo'ladi ushbu yashil iqtisodiyotni. Ya'ni bizaga ma'lum, elektr energiyasi har xil yo'ldan olinishi mumkin. Yashil iqtisodiyot sohasida, ya'ni qayta tiklanuvchi energiyadan foydalanish ham qaysi ma'noda bu kelajak avlodning tabiat ne'matlaridan bahramand bo'lishiga ta'minlaydi. Avvalambor faqat hozir uchun emas, kelajak avlod uchun ham bizdagi yurtimizdagi boyliklarni, tabiiy boyliklarimizni saqlab qolishimiz kerak. Shu yashil iqtisodiyotdan foydalanish natijasida ushbu choralar ta'minlanadi. Sizga navbatdagi savolim quyidagicha: mazkur qarorda nazarda tutilgan sanoat tarmoqlarida yashil iqtisodiyotga o'tish va energiya tejamkorligini ta'minlash konsepsiyasi deganda nimani tushunamiz va ushbu konsepsiya bilan nimalar belgilab berilyapti? Bizga ma'lumki, innovatsiyalarni joriy etish, yashil investitsiyalarni jalb qilish masalasi ham ko'rilmoqda. Shu konsepsiya bilan ushbu choralar ko'rish, ya'ni innovatsiyalarni joriy etish va yashil investitsiyalarni jalb qilish maqsadi ko'zlanib tutilgan. Sanoat korxonalarini modernizatsiyalashtirish, ya'ni ularning atrof muhitga salbiy ta'sirlarini kamaytirish ko'zlanmoqda. Asosiy maqsad kelgusida qurilayotgan har qanday zavodlar deymizmi, korxonalar deymizmi, yashillik sertifikatini olgan bo'lish kerak. Yashillik sertifikati, ya'ni atrof muhitga salbiy ta'sirlarining o'lchash me'yorlari bor. O'sha me'yorlaridan oshib ketmasligi kerak bo'ladi va bu bo'yicha nazorat o'rnatilgan bo'ladi. Bizaga ma'lumki, har bitta holat bo'yicha monitoring va nazorat o'rnatilgan. Har qanday faoliyat natijasida keltirib chiqayotgan salbiy natija tabiatga yetkazilishi mumkin bo'lgan salbiy natijalarni oldini olish ko'zlanmoqda. Bizaga ma'lum, donor tashkilotlar bor. Ya'ni xalqaro tashkilotlar, donor tashkilotlar deyiladi. Ya'ni ular tomonidan bir qancha loyihalar asosida mablag'lar ajratiladi. Har bitta ajratilgan mablag'larning ustidan ham nazorat o'rnatilgan. Ya'ni donorlar faoliyatini muvofiqlashtirish kengashlari bo'ladi. Ya'ni ajratilgan mablag'larning ham qaysi tarzda qanaqa sarflanishi ko'zlanmoqda. Bizaga ma'lum, iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi asosiy ijrochi organlardan biri hisoblanadi. Ular tomonidan har chorakda monitoring va nazorat o'rnatiladi. Ya'ni amalga oshirilayotgan yashil iqtisodiyot bo'yicha monitoring va nazorat ishlari amalga oshiriladi. Har chorakda o'rganib, ular tomonidan idoralararo kengashga hisobot kiritiladi. Idoralararo kengash tomonidan
o'rganish natijasida tayyorlangan ma'lumotnoma bosh vazirga va prezident administratsiyasiga kiritib boriladi har chorakda natijalar bo'ldi. Endi bizlarga ma'lumki, hozirgi kunda butun dunyo miqyosida global yashil iqtisodiyot indeksi bor. Ya'ni bu bilan hozirgi kunda shu 2030 yilgacha bo'lgan muddat ichida butun dunyo tizimida global yashil iqtisodiyotga o'tish bo'yicha monitoring qilmoqda. Boshqa davlatlar, butun davlatlar o'rtasida O'zbekiston Respublikasi ham ushbu tizim bo'yicha yashil iqtisodiyot indeksi bo'yicha yuqori natijalarga erishish bo'yicha hozirdan qadam boshlagan va bu bo'yicha iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi monitoring va baholash ishlarini amalga oshirmoqda. Shu bilan birga qo'shimcha qiladigan bo'lsak, ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi energetika vazirligiga topshiriq berilgan 2023 yil 1 mayga qadar issiqxona gazlarini chiqarilishini cheklash to'g'risida qonun loyihasini ishlab chiqish vazifasi yuklatilgan. Bu bilan ham shu atrof muhitga salbiy ta'sir ko'rsatayotgan faoliyat turlarini ustidan nazorat qilish vazifasi yuklangan. Yashil iqtisodiyot bo'yicha nazorat qilish va monitoring qilish vazifalari yuklatilgan iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi va energetika vazirligiga bir qator vazifalar yuklangan. Ular tomonidan joylarda amalga oshirilayotgan yashil iqtisodiyot doirasida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar yuzasidan ular tomonidan monitoring va nazorat o'rnatiladi va ular tomonidan amalga oshirilgan monitoring natijasida har chorakda tayyorlangan hisobot idoralararo kengash orqali bosh vazir va prezident administratsiyasiga kiritib boriladi va bu bo'yicha umumiy nazorat qilib boriladi. Shu bilan birga qo'shimcha qiladigan bo'lsak, hozirgi kunda prezidentimiz bir qator qaror va farmonlari bo'yicha va hukumat qarorlariga natijasida joylarda, hududlarda muqobil energiyadan foydalanish choralari ham ko'rilmoqda. Masalan, misol uchun Samarqand viloyati, Navoiy viloyati, Qoraqalpog'iston Respublikasi va Vodiy viloyatlari bir qancha joylarda quyosh energiyasidan foydalanish stansiyalari qurilmoqda. Va bu bilan buning natijasida muqobil energiyadan foydalanish natijasida, ya'ni qayta tiklanuvchi energiyadan foydalanish natijasida atrof muhitga salbiy ta'sirlari kamayishiga va elektr energiyasi bilan ta'minlanganlik darajasini oshirish choralari ko'rilmoqda. Hozirgi kunda qayta tiklanuvchi elektr energiyadan ko'proq foydalanish natijasida joylardagi taqchilliklarni oldini olish choralari ko'rilmoqda. Kelgusida O'zbekiston Respublikasining elektr energiyasiga bo'lgan ehtimollik talabi oshishi ko'zda tutilmoqda. Buni qoplab berish uchun avvalambor muqobil variantlarni ham qidirishimiz kerak. Shulardan biri shu yashil iqtisodiyot bilan qo'shimcha shu qayta tiklanuvchi elektr energiyalardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Qo'shimcha sifatida aytib o'tmoqchiman, hozir butun dunyo miqyosida global hozir ko'rishimiz mumkinki, elektr energiyasiga, energetikaga bo'lgan talabning oshishi va iqlimning sovishi natijasida bir qancha muammolar kuzatib turmoqchi. Butun dunyoda elektr energiyaga bo'lgan talabning ortishi va taqchillik kuzatilmoqda. Shu qatorida hozirda yurtimizda kunlarning sovishi natijasida ham aholining elektr energiyasiga bo'lgan talabi ortmoqda. Shuni natijasida O'zbekiston Respublikasi Prezident administratsiyasi rahbarligida nazorat tadbirlari amalga oshirilmoqda. Ya'ni kunlik nazorat shtablari joriy qilingan. Kunlik nazorat shtablarida asosiy vazifasi kunlik ishlab chiqarilgan elektr energiyasi, ya'ni elektr energiyasi gaz miqdorining qancha ishlab chiqarilganligi va qanday taqsimlanganligi va joylarda qanday kuzatilayotgan muammolar ustidan nazorat o'rnatilmoqda va buning natijasida shu O'zbekiston Respublikasi Prezident administratsiyasining mas'ul xodimlari va Vazirlar Mahkamasining tegishli xodimlari tomonidan viloyat hokimlari bilan kunlik nazorat o'rnatilgan. Bu ham qaysidir ma'noda shu elektr energiyasiga bo'lgan talabning maqsadli va unumli ta'minlanishi ustidan nazorat hisoblanadi. Davlat rahbarimizning topshiriqlariga ko'ra, Energetika vazirligi va Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligiga bir qancha topshiriqlar berdi. Ya'ni kelgusida shu aholining elektr energiyasiga bo'lgan talabini qondira oladigan tizim joriy qilish, ya'ni har bir xonadonda elektr energiyasi va gaz bilan ta'minlanganlik darajasini oshirish bo'yicha shu muqobil va elektr energiyasi bilan ta'minlash vositalaridan ham unumli foydalanish ko'zda tutilmoqda. Rahmat, Zuhrobek aka, bugungi studiyamizga tashrifingiz va bildirgan fikr mulohazalaringiz uchun. Asl tomoshabinlar, eslatib o'tamiz, biz bugun O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2030 yilgacha O'zbekiston Respublikasining yashil iqtisodiyotga o'tishiga qaratilgan islohotlarning samaradorligini oshirish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi 436 sonli qarorning mazmun mohiyati xususida Toshkent shahar adliya boshqarmasi yetakchi maslahatchisi Zuhrobek Toshtemirov bilan suhbatlashdik. Biz esa shu nuqtada bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'linglar.